Oh, yuragim og'riyapti. Nima qildi? Nima qildi? Oh, давление qildi? ko'tarilyapti, давление. Nima qildi? Ha. Doktor, Ha. buni o'zingiz tag'in men yuragim ketyapti. Men O'zim yurak eshitilyapti. o'zimizga, ha. Ha. Бля, давление ko'tarilib ketdi-ku. Ay, давление Vo, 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 vo. Ha. Qo'l qistilar. Ha, qo'rqma. Bilmam, tushib ketdi, oshib ketdimi давление? Nima qildi? Давление nima? Nima qildi? Bolam, bolam. Bolam. O'zing keldingmi? Oo, o'zim O'ylayman. keldim. Boshing yaxshi bo'ldimi? Boshim zo'r bo'ldi, boshimdagi. Bu deyman, bu давление ko'tarilib ketgan ekanda. Jana bu haligi qo'y go'shtidan haligi jeb. Men qo'rqib qolibman, qo'rqib qolibman. Doktor, Ha? kalladagi bor g'am, qayg'u bir o'tirib cho'tiriklarni ham olib ketadi ekanda. Ha. Bu yaxshi narsa. O, yaxshi narsa ekan Yaxshi u. narsa, ha. Keyin buni xalqqa ham tavsiya beraylik, doktor. Yo, bu yer ko'plar biladi, keladi. Bilib. Ha. Qancha? Bu bundan loyiqaga ketadigan поворот da, loyiqaga ketadigan taksilarning oldida. O'zi hamma biladi. Bu yerda kimlar bilmagan bo'lsa, marhamat kelingizlar. Bu черепной ham bor, черепной ham nomlar bir narsalar qiladi. Loya bor, iynasi bor, banka bor, massaj bor, keyin ichida momoy bor bunday. Keyin yosh go'daklar uchun полный haligi nima deydi, tok qo'yadi. Ha, Tushundingmi? Свет, свет. Свет, ha, да, hamma narsasi bor-da. Keyin ukol. U, ukol kapil. Loyiqada Shura doktorni o'zi hamma taniydi. Va shu nerda aptek, doktorxona, ikkinchi этаж полный, короче, как doktorxona bo'lib qolganda поворот. На самом деле hamma narsa bor. Ukolni ham Nima? joyida qo'ydirib ketib boraman. Ha, uni buni qo'yish shu jo'g'arda zo'r mamay bor, rosa massaj. Borib massaj qilmaymiz. Ha, massaj qilsam. Ketdik. Ha? To'xtaysiz chichi. Bo'l. Joyi keldi? Zo'r.